Joriy yilning 25-sentyabr kuni uch tumanida yashovchi ayol ariza bilan murojaat qilib, shu yil sentyabr oyi o'rtalarida shu tumanda yashovchi tanishi uni ishonchiga kirib, uch tumani hokimligiga tegishli bo'lgan ijara asosida foydalanish uchun berilgan 1 gektar ekin yer maydonini 10 ming AQSh dollariga sotishini, yer hujjatlarini esa hokimiyatda ishlovchi tanishlari orqali to'g'rilab berishni aytayotganligini ma'lum qilgan. Mazkur arizaga asosan shu kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida arizada nomi keltirilgan shaxs arizachidan 5000 AQSh dollarini olgan vaqtida ushlangan. Ushbu holat bo'yicha shahar ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.